ibodat bayoni. Savol: mo'min va musulmon bo'lgan bandaga farz bo'lgan amallar va ibodatlarni ulug'rog'i necha adaddir? Javob: 5 adaddir. Savol: birinchisi qayu amaldir? Javob: iymon, ya'ni Alloh taoloni borlig'iga va har bir sifatlarga va din Islomda bo'lgan har bir hukmlarning haqligiga inonmakdir. Savol ikkinchisi qayu amaldir? Javob: salat, ya'ni har kun 5 vaqt namoz o'qimakdir. Javob uchinchisi qayu amaldir? Javob: savum, ya'ni Ramazon oyinda har kuni ro'za tutmakdir. Savol: to'rtinchisi qayu amaldir? Javob: zakot, ya'ni har yili bir marotaba molidan faqirlarga lozim haqni bermakdir. Savol 5-inchisi qayu amaldir? Javob: haj, ya'ni umri ichida bir marotaba boy kishi Makka-yu Mukarramaga borib haj amallarini ado qilmakdir.